2 oktyabr kuni kunduzi Namangan viloyati Chust tumani G'ova qishlog'ida ayiq otib o'ldirildi. Dastlabki ma'lumotlarga qaraganda ayiq Qirg'iziston bilan chegaradosh bo'lgan tog'dan tushib kelgan va xonadonga kirgan. Rohila Mamatova shanba kuni uyim ishlari bilan yurganda itining qo'rqib foryotgani, uyning pastidan o'tuvchi chariqda nimadir o'rdaklarni quvlayotganiga guvoh bo'ladi. Bo'ri keldi degan xayol bilan qo'shnisi Adham Solievni yordamga chaqiradi. Qo'shnimiz tushdilar. Bir narsa o'rdaklarni quvlayapti dedilar. Shu bilan chiqsam ayiq ekan. Shu bilan qo'shni bu ayiq ekan dedim. Aldiga boruvdik, bizga tashlandi. Biz qochdik, veterinariyaga telefon qildik, ular kelishdi, ular kelishganda ularni ham qo'vladi, odam ko'payganda qochdi pastga qarab. Odamlarni quvlagan qo'ng'iroq kattariq bo'ylab pastki mahalla sari yuradi. Yo'l-yo'lakay Nemajon Xoldorovning ayvonida devordagi oynada o'z aksini ko'rib urib sindiradi. Shu tariqa devori yo'q qo'shnilarnikiga birin-ketin kira boshlaydi. Shunda qarasam, devorga shunday tikib turib, bitta ayiq turib olgan ekan. Men ayiqligini bilmadim birinchi. Shunda qaradim, voy, ular ayiq ekan deb shunda tosh olib otdim. Otganimda xir dedi-yu, shunda tushdi, yonga tushib, yoqqa yurib ketdi. Tushib buzilgan joydan chiqdi. Shunda biz ikki kishi qochdik endi. Qochganda bayakani sherigim nariga eshikka uribdi. Men bu tomonga qochib, men ichiga kirib oldim. Keyin uni sherigim orqasidan yuguribdi ayiq. O tushgan joy bor ozgina. Ushagadan o'ta olmaganda ayiq. Qo'rqqandan keyin qaytib kelib, mana bu ayvonning eshigi ochilgan sherik kirib ketibdi. Ochlikdanmi, adashibmi, aholi ichiga kirib qolgan ayiq 3-4 soat davomida uyma yuradi. Yo'lidan chiqqan, to'xtatmoqchi bo'lgan odamlarga tashlanib quvlaydi. Bu orada tegishli mutasaddilar, ovchilar yetib kelishadi. Avvalam shunaqa holatlar bo'lganmi? Yirtqich hayvonlar tog'dan tushib odamlarga yoki hayvonlarga xavf tug'dirgan. Ha, bo'lgan, bo'lgan. Endi ayiqga endi birinchi marta bo'lishdi, ayiq kelib bo'lishdi. Mahalliy aholining ta'kidlashicha, tog'dan bugunga qadar bo'ri, chiya bo'ri, tulki aholi xonadonlariga yaqin kelishi, parranda va chorva mollariga zarar yetkazish hollari uchrab turgan. Lekin qo'ng'ir ayiqning qishloqqa kelishi birinchi bor kuzatilmoqda. Voqeadan xabar topganlar ayiqning qizil kitobga kiritilganini hisobga olib, uni uxlatib ushlash mumkin edi degan fikrlarni aytishmoqda. Biroq ayiq odamlarga tashlangani, ularning hayotiga xavf tug'dirgani uchun ovchilar tomonidan otib o'ldirildi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.